Soğuç giyenden giyen nimalar bo'ladi? Salom bering kızım. Assalomu Oldi yigitlar bilan ko'rishing uchun oyindan bekinib, begona podestlarga kirib, bo'yanib yurishingga to'g'ri kelgan bo'lsa, endi bo'lajak kuyov bolaga yoqishing uchun oyin o'zlari seni kiyintirib, bo'yantirib uchrashuvga chiqarib yuboradilar. Qani qizim, olva, omadi yor bo'lsin. Ha, bu mehribonchiliklarni hammasi baxtli bo'lishing uchun, lekin ko'proq kontraktini to'lashdan qutulishlari uchun. Kunora uchrashuvga chiqasan. Bollarga nima bo'lgan? Bittasi jinni. Ishlatasizmi? Nimani? Kallani. Bittasi narkoman. Nima qilibmiz o'zi? Qo'yavering, mana shu yerda bo'lishi kerak. Bittasi mandan ham nejniy. Ular bilan har xil restoranlarga borasan, lekin ovqat yemasdan qaytib kelasan. Chunki oyin qonim to'q deb aytgan deb tayyorlab o'rganlar. Dubonalaring ham erga tegdi deb ezvoradi. Ularga baxting vabshe qiziq emas. Erga tegandan keyin nimalar bo'lganini aytib bersang bo'ldi. Ona bola shpiyonlar bo'lajak yo'ni mahallasiga borib surishtirib, biri to'lasi pismiqlarcha uyini ham ko'rib kelasizlar. Oyi, qarang, xunuk-ku. Voy, qaragin chiroyli-ku. Xarakteri ham g'alati ekan. Voy, xarakterini nima qilasan? Sen uni yuragini kengligini, qalbini go'zalligini qaragin. Rostin ham chiroyiga nom botirib yurmidim. Peshanamga mash chiroyli qalbda yashash yozilgan ekan-da. 20 ga kirib qari qiz bo'lib qolmasimdan oldin oyim qilgan ishqi bora qolaman. Boyga teging boy bo'ling, yaxshi qoling yaxshi. Paq.